Рахметі адым атып, үйреткен ұстазыңа рахмет деп, жаныңнан кешіп, біздерге жақсы бір тамашасын көрсетті деп. Бәрекелді дейміз. Илайым амин дейміз. Молодец. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Bergan nashalarimiz kelsa, Alloh duolardan qabul bo'lsin deymiz. Ilaya amin. Amin. Amin, amin, aman bo'lsin. Жақсы, жақсы заман болсын. Тойдым дегенде төгілмеңдер. Жеттім дегенде жығылмаңдар, Құдайым. Алладан сұрайтынымыз, ағаларымыз аман болсын деп сұраймыз. Ана, ана дейміз, бір шетте әкелеріміз қалып қояды. Әкелеріміз біздерді тастап, осы балам, осы қызым аш болып қалмасын, қатарынан кем қылмайын деп мұсапірлерге кетіп, қиынды қиыншылықтарды көріп жатырыпты. Палуанжан ұстазынан үйренген екі тамашасын көрсетті сіздерге. Біздер Ташкентте цирковой театрында оқып біткеліп жатқанымда жақсы бір қиынларды біздер көрдік. Не қиыншылықтарды көрдік, не ауыр заттарды көрдік. Палуан Қоңыратқа бірінші мәрте келіп, сіздердің ауылыңызда жақсы бір тамашасын көрсетті. Оның